Nimaga to'xtayapsizlar? Maqsad nimaga to'xtatishdan? Nima bera? Qo'yaman, qo'yaman. Ketar. Chekiga qo'yaman. Chekiga olmay, dokumentlarni ko'rmay shu yerdan ketaman. Olmaysiz. Nimaga olaman? Nimaga olaman? Qatnov qismini bo'shatishga majbursiz. Nimaga to'xtatyapsiz meni? Nimaga aynan yerda to'xtatmasdan bu yerda to'xtatyapsiz meni? Qayda? Boshqa narsa to'xtatyapsiz. Mana shu yerda turadi. Mana shu yerda turadi. Dokumentlarimni ko'ring, keyin gaplashamiz. Dokumentlarimni ko'ring, shu yerda turadi mashina. Shu yerda turadi, ko'ring dokumentlarimni. Siz meni managa to'xtatishingiz kerak, tushundingizmi? Ana tomonga emas. Akajon. Tezlating. Aka. Tezlating. Qayga olaman mashina? Mashina turadi, dokumentlarimni ko'ring, keyin. Ko'ring, yaxshi, tekshirmang. Hali sizga beraydim, dokumentlarim bor meni yana. Ushlarni ham ko'rib chiqing. Ya ben yürüyorum yine. Yürü, yürü, yürü. Tushunmadim. Avtotest sertifikatingiz? Qarang nechun? Ha? Tushunmadim. Avtotest sertifikatingiz ham bormi? Nimaga beradi? Firma mashinasini minargan siz. Xo'p. Sertifikatingiz bormi yo'qmi? Sizga firma mashina bermagan. Qaydi mashinasi? Kimning nomidagi mashina? Ana yozib qo'ying. Nimaga olib qo'yaman? Nima maqsadda to'xtatdingiz? Men o'tib ketgan joyimda to'xtatyapsiz. Nimaga to'xtatyapsiz? Hujjatlaringiz bor shu. Ana hujjatlarimni berdim sizga. Ko'ring hujjatlarimni. Sizga berdim men. O'shani ichiga solib qo'yasiz. Ha. Men sizning qo'lingizga o'shani berganman. Tanib, yuravering dedim. Maqsadingiz nima edi? Maqsadi? Maqsadingiz nima? Hujjatlaringizni ko'rishdi. Ko'rganman sizning hujjatlaringizni. Xo'p. To'g'rimi? Nima mashinaga? Baxgan